O'zbekiston konchilik va metallurgiya sanoati faxriylari kengashi Olmaliq hududiy filiali tashkil etilganidan buyon kombinat nuroniylari uchun bir qator sport musobaqalari, madaniy-ma'rifiy tadbirlar, davra suhbatlari muntazam ravishda o'tkazilib kelinmoqda. Joriy yilning 12-may kuni esa faxriylar kengashi a'zolari ichki turizmning rivojiga o'z hissasini qo'shishdi. Nuroniylar Toshkent shahri va Toshkent viloyatida joylashgan madaniy yodgorlik majmualariga sayohat uyushtirdilar. Dastavval Hazrat Imom majmuasini ziyorat qildilar. Majmua tarkibida Kaffol Shoshiy maqbarasi, Barakxon va Moyi Muborak madrasalari, namozgohlar va Tilla Shayx masjidlari mavjud. Shuningdek, faxriylarimiz majmualar tarixi haqida ham ma'lumotlarga ega bo'ldilar. Keyingi manzil 2. Jahon urushida fashizm ustidan qozonilgan g'alabaning 75 yilligiga bag'ishlab barpo etilgan g'alaba bog'i memorial majmuasi bo'ldi. Bu yerda ular urush va uning oqibatlari, urush davri manzaralari, jumladan okop va blindajlar, plakatlar, dala oshxonalari va boshqa lavhalar aks etgan memoriallar bilan yaqindan tanishdilar. Bundan tashqari matonat matkasi majmuasi va shon-sharaf davlat muzeyini ham ko'zdan kechirdilar. Ziyoratdan tashqari nuroniy otaxon onaxonlarimizga madaniy hordiq bag'ishlash maqsadida Toshkent shahridagi delfinariyaga ham tashrif uyushtirildi. Delfin va suv mushugi ishtirokidagi sahna ko'rinishlari barchaga aloqa kayfiyat bag'ishladi. So'nggi manzil Yangi O'zbekiston bog'i va Minor masjidi bo'ldi. Tashkil etilgan sayohat ularning ko'nglini ko'tarib, bayram arafasidagi munosib sovg'a bo'ldi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Albatta qariyalarni qadrlash, ularga izzat-ikrom ko'rsatish xalqimizga xos fazilatlardan hisoblanadi. Zero keksalarni qadrlagan qadr topadi.